36 soatlab uxlamagan paytlarim bo'lardi. U davrda Birlashgan Arab Amirliklarida ishlardim. Omad kelgandami yoki o'zimiz yaxshi ko'rgan narsa kelgandami, uni hali ushab qolish degan narsa to'g'risida ko'proq o'ylash kerak ekan. Bo'ldi, buni oldim, bu maniki degandan ko'ra. Keyin ustozimga telefon qildim. Angliya deydilar. Ustozim, aytaman, mana shunaqa vaziyat, qiynalib ketdim, to'g'risi deyapman. Aytdilar, Alisher, butun dunyoda shunaqa ahvol. Butun dunyo, qatga borsang ham shu. Hozir bundan qochsang, baribir yana shunga kelasan. Ya'ni qo'rqoq bo'lib qolasan. Maslahat bering desam, maslahatim yo'q dedilar, faqat chidab ishlaysan. Avvalambor assalomu alaykum. Shunaqa taklif etganingiz uchun kattakon rahmat. O'zimni tanishtirsam, qisqacha Malevich Consulting degan kompaniya bor. Bizi ko'proq u yoqda mijoz taassurati bo'yicha faoliyat olib boramiz, shuningdek servis. O'zim bo'lsa, mana shu sohada servis, savdo sotiq, management yo'nalishlarda 16 yillik tajribaga egaman. Ya'ni Giorgio Armani, Coach, Jimmy Choo, Richmond kompaniyasi, asosan Angliya va yaqin sharq mamlakatlarida faoliyat yuritganman. Ismim Alisher Rustamov. Xatolarga munosabatim qanaqa? Xatolar hayotda ko'p uchraydi. Bular haligi shaxsiy hayotda ham bo'ladi, biznesda ham, munosabatlarda ham. Shuning uchun har bir xatodan odam qanaqadir o'ziga dars oladi. Kelajakda o'shani qaytarmaslik uchun menimcha bitta yaxshi instrument olib chiqib keta olsa, bu xatoni hatto manfaatga ham aylantirsa bo'ladi. Endi o'zim qilgan xatolarim juda ko'p, nob qarasa. Faqat hammasiga bir ijobiy qarashga harakat qilaman. Endi biznesda ham hozir unga ham kelamiz. Haliga tarixiga qaytaylik. Jahon tillar universitetida o'qiyotgan paytimda kontrakt to'lash nihoyatda qiyin bo'lardi. Endi bizda bilasizlar, ko'pincha jamiyatimizda o'zbekchilik desam, men uchun noto'g'ri bo'ladi. O'zbekiston mentalitetida ota-ona to'lab berishi kerak-da, o'qishini ham o'ylantirib qo'yish bo'lsa ham ota-ona to'yini qilib berishi kerak. Bizani oilada unaqa bo'lmagan. Bizani oilada shu yoshlikdan mustaqilligiga qaratilgan hamma narsa. Ya'ni o'qish kirmoqchimsan, o'zing kirishing kerak, hech kimga pora berishing kerak emas. 2 marta yiqilganman o'zim. 3-uncisida topshirib kirib ketganman. Endi kontrakt to'lash ham haligi juda qiyin bo'lardi. Uydagilar yordam beradi desang ham o'zi qiyin vaqtli edi bu yog'i ham. Nima qilardim? Do'stim bilan ishga joylashdik. Oddiy ofitsiant bo'lib, u paytda O'zbekistonda juda bir avjiga chiqqan restoran bo'lardi. Hozir ham u bor. Endi u paytdagi mavqei nima deydi? Hozirga qaraganda ancha baland edi. Juda nozik odamlar kelardi, haligi chet ellik mehmonlar ham kelib turardi. Shunda suv bo'yida joylashgan, bir taxtalardan yasalgan, shunaqa yangi bir ishlashi o'zi ham bir mazza edi, lekin ishlash ham bir 12-14 soatgacha cho'zilib ketardi. Endi bir kuni ishladim, dasha abetlanmadim ham. Oxirida qanaqadir ana choy chaqa deydi-ku, choy puli deydi, nima choy chaqa ham o'shani to'plab turib, haqiqiy restoranni ovqat olaman dedim. Kechki tushlik paytigacha kelib qoldik. Kechki tushlik paytida endi hamma ovqatini tanovul qilib bo'lgandan keyin xodimlar keyin ovqatlanadi. Kunduzgi tushlikka ham qilmaganman. Ertalab ham ovqat yemaganman. Ishqilib bir 36 soatcha ovqat yemagan edim. Mana endi pulim bor, mazza qilib ovqat yeyman deb power rolga kirdim. Haligi o'zimizni xodimlarga qilgandek bir begona qilmasdan bir boplab bering dedim. Bo'ldi dedilar, oyligingdan anaqa qilib qolamiz dedilar. Yo'q, yo'q, anaqa bor dedim. Naqdi bor dedim. Bo'ldi, xo'p dedi. Shu qilib pishiryapti, shunaqa yangi zo'r ovqat qilib berdilar-da. Endi ovqat qilgan bir 3-4 ta narsa bitta patnisda ko'tardim. Haligi xodimlarni xonasiga kirib ketayotganda qoqildim-u, bu narsa yiqilganini hammasi sinib to'kilib tushdi. Ovqat hammasi polda yotibdi. Uni endi albatta terib yeb bo'lmaydi. Endi mana shu kichkina bitta xato nima deb bo'lgan?
bizani qo'limizga o'sha biron-bir omad kelgandami yoki o'zimiz yaxshi ko'rgan narsa kelgandami, uni hali ushab qolish degan narsa to'g'risida ko'proq o'ylash kerak ekan. Bo'ldi, buni oldim, bu meniki degandan ko'ra. Shuning uchun biron-bir biznes ochganda ham, bo'ldi, men biznes ochib oldim, zo'r bo'yapti degandan ko'ra, mana shuni qattiq ushlab qolish to'g'risida o'ylasa, shunda xatolar bo'lmas ekan. Mani hayotimda haligi million dollarlik xatolar bo'lmagan, hech qachon. Endi hamma haligi bir ayrim odamlarni eshitaman, men 1000 tadan ziyod do'kon ochganman deydi, 5000 tadan ziyod odam ishlatganman deydi. O'zi katta kompaniyalarda 1000 ta do'kon bo'lmaydi, bu tomonni ham aniq qilish kerak. Ochgan bo'lsam bir 17 tacha do'kon ochilishda qatnashganman jamoamiz bilan. U paytda juda katta Shvetsariyaning kompaniyasi bilan ishlayotgan edim. Bunaqa bo'lgan. Kompaniya o'zini strategiyasini o'zgartirib qo'ygan. 2013-yilda deydi, adashmasam, 12-13-yilda. O'sha paytda kompaniyaning boshlig'i ham o'zgargan ekan. Mani u yoqqa taklif qilishgan edi. Alisher, sen bizi bilan ishlaysan, chunki sen kim kechay bo'yicha haligi yaxshi ekspert ekansan deb o'zi muzokaramiz ham bir 6 oy davom etgan ular bilan. Oxirida ishga taklif qilishdi, strategiyani yechishdi. Bizani brendlarimiz, ya'ni do'konlarimiz bor. O'zimizni ulushimiz atiga 20% dedi. Ya'ni 20% bular o'zlari boshqaradigan do'konlar. 80% buni franshiza desa ham noto'g'ri. Ingliz tilida joint venture deyiladi, ya'ni hamkorlikda ochilgan do'konlar. Butun region bo'yicha aytishdiki, sani vazifen bu do'konlarni yana bizning tasarrufimizga o'tkazish. Ya'ni haligi yo koeffitsentini ko'paytirasan dedi. O'zimizdagi bor do'konlar masalan hozir 20% bo'lsa, mana shu nuqtani olinglar. Haligi 1 yilda masalan 10%ga, 20%ga sekin-sekin oshirishing kerak deyildi. Bu yerda ikkita yo'li bor. Bor do'konlarni olib qo'yish yoki yangi do'konlar ochishga biron-bir strategiya qilish. Shu paytda bitta nima deydi, jamoamizdagi odamlar aytdiki, Alisher, bunaqa qilinglar dedim. Ko'p baribir bizga huquqini bergan do'konlarimizni yurg'izolmayotgan tadbirkorlar bor dedi. Ayrim davlatlarda o'sha yerlarga borib, cheklist qilinglar dedim. Shunaqangi taklif berganki, ularga ular baribir rad javobini senga berishi kerak, mana shu sabab bo'ladi. Sekin-sekin haligi brendni ulardan olib qo'yishi. Endi biz kim kecha chiqaryotdik. Urg'u kim kechayga berilgan, aytilganki do'kondagi assortiment 70% kim kechay bo'lishi kerak, 30%igina aksessuarlar. Bizani regiondagi do'konlarimizda asosan chapaqayiga edi. Kim kechay juda kam edi, aksessuarlar, masalan, soatlar bo'ladimi, bu yoqqa taqagan bunaqa aksessuarlarmi, haligi nima deydi, bo'yin bog'lar, mana shunaqalar juda ko'p edi. U mijozlar rozi bo'lmadi oxirida yangi strategiyaga. Shuncha pul investitsiya qilamiz, keyin bu oqlanadimi, oqlanmaydimi dedi. Keyin biz bitta-ikkitasini topdik, ja haligani konfliktga boradiganini. Keyin men ham tavsiya bilan chiqdim, brendni bularni qo'lidan sekin olib qo'yishga harakat qilish kerak, chunki bular bizani yangi strategiya bilan yura olmayapti, eskicha fikrlayapti degan. Vaqt o'tdi, bir 3 yilcha o'tdi. Bir ikkita do'konlarni qaytarib ham olishga ega bo'ldik. Savdo nuqtalarini, ayrimlarini yopdik. U yerda servisi yomon ekan, boshqa narsa ekan deb. O'zi haqiqat deydi, ya'ni yomon bo'lsa yomon derdim. O'rgatishga ham harakat qilardik. Vaqt o'tgan sari biz o'z tasarrufimizga, o'zimizni to'g'ridan-to'g'ri boshqaruvimizga ko'proq biznes unitlarni qabul qila boshladik. Lekin bitta muammoga duch keldik o'sha yerda. Bularni mijozlari faqat bularni kompaniyasini mijozi bo'lgandi. Bizani brendni mijozi bo'lmagan. Masalan, kompaniyaning nomi XYZ deyilu, bizani brendni nomi ABC deyilu. Ular mijozlar asosan sodiqligi o'sha XYZ ga bo'lgan, ABC brendga bo'lmagan ekan. Biz o'ylayapmiz, brend kuchli, ho, mazza qilib sotamiz, yoramiz, savdo nuqtalarini ko'paytirib tashlaymiz dedik, o'xshamay qoldi. Keyin yana menga buyruq keldi, jamoaga ham aytildiki, endi o'sha
XYZ kampaniyalar bor edi-ku, boshqatdan gaplashinglar. Ularni mana brendni mana qadar darajagacha chiqazib berdik. Kelinglar yana hamkorlikda ishlaymiz degan gap chiqazib qo'yinglar, no. Haliga nima deydi? Rasmiy bo'lmasin. Rasmiy gapirmanglar. Aloqada bo'lib, sekin bu joyga ovqatlanishga olib chiqinglar, gaplashinglar, mana tegini chiqarib qo'yinglar dedi. Brendlarni yana berdik. Brendni yana berdik. Yana gurullashni boshladi. Bu yerda xato nimada bo'lgan ekan? Hamma narsani brendni o'zi bajara olmas ekan-da, ayniqsa savdoni. Brend to'g'ri strategiyani qo'yib berishi mumkin, zo'r professional marketologlar bo'lishi mumkin. Ular o'sha do'kon boshqaruvchilariga yaxshi-yaxshi fikrlarni, g'oyalarni aytishligi mumkin, lekin tatbiq qilishida oqsashligi mumkin ekan. Bizaga mana shu xato bo'lgan, keyin yaxshi dars olganmiz, bilganmizki, hamma o'zini ishini o'zi qilishi kerak ekan. Masalan, arab davlatlarimi u yoqdagi mahalliy biznesmen vaziyatni, narxlarni kimga qanaqa sotishi bizaga qaraganda ancha zo'r bo'lar ekan. Mana shuni bilgan holda keyingi strategiyamizni faqat shu yo'lda yo'naltirishga qaror qabul qilganmiz. Keyinchalik unaqa berib, yana qaytib olish, yana o'zimiz rivojlantira olamiz degan narsalarni yo'qotganmiz. Bo'ldi, berildimi? Bular mashin bajaryaptimi? Bo'ldi, bajarursin. Aksessuar sotmoqchimi? Bo'ldi, xo'p, aksessuar sotsin. Shunaqa konsept o'ylab topinglar dedik. Do'kon bo'ldi, kichkinagina do'kon, faqat ruchkalar sotiladi, masalan, tay bar deylar, hali galstukimda qistirib qo'yadigan narsalar. Portmoneylar bo'lishi mumkin, hamyonlar. Shunaqa do'konlar ochib tashardik. Haligina ham xursand bo'ldi. Yashaylar dedi. Yangicha fikrlashni tushunibsizlar. Sizlar o'zingizlardan o'zingizlar bizga hali kim kechay olasizlar deb tiqishtirayotdinglar. Kim kechayni biz sota olmaymiz dedi. Biz professional emasmiz. Bizani professionalligimiz aksessuarlar. Yaxshi bo'pti tushunganingizlar dedi. Shundan keyin aksessuarlarni development, ya'ni rivojlantirib chiqazadigan bo'lim ham ochdik. Faqat shu 3-ta 4-tagina mijozimiz uchun ishlaydigan bo'ldi bular. Biznes yaxshi rivojlana boshladi. Nima demoqchiman endi? Ko'pincha sherikchilikda ham bu narsalar bo'lib turadi. Masalan, biron bir odam puli yo'q edi. Lekin puli bor bitta odamni uchratdi. 3-uncisi tanishlari bor. 3-ta odam. Ishqilib, buni kallasida juda ko'p tajribasi bor. Ko'p narsani qila oladi, narigisi investitsiya qila oladi, uchinchisi buni targ'ib qila oladi. Lekin haligi bilimi bor odam rivojlan bo'lgandan keyin biznesi nima deydi? Sizlardan nima foyda menga deydi. Endi men ham o'sha odamlarni taniyman deydi. Sizni puliz endi menda ham bor deydi. Men ham pul ishladim o'sha davrgacha. Sizlardan nima foyda deb qolishi mumkin. Bu qisman to'g'ri, bu narsaga barib hamkorliklar ko'pincha keladi. Biroq o'sha networkingi zo'r bo'lgandagi baribir haligi mutaxassis bo'la olmas ekan. Haligi investor moliyani qanchalik bilgansa, bilganchalik bu moliyani unchalik bila olmas ekan. Haligi o'ylab, fikrlab investitsiya qila olmas ekan. Men zo'rman deb fikrlar ekan. Haligi tashqaridan ikkita odam ko'rib turgan edi-ku oldin. Ular aytdi, "Sen ja zo'r emassan, konkurentsiya bor. Hey, o'ylagin. To'xta. Buncha pul tikmaylar, men buncha pul tikaylar, ko'ringlar" deydi. Bunda hozir endi arzimagan haligi 50 ming, 60 ming paydo bo'lib qoldi. Endi men o'zimni rivojlantiraman, o'zim biznesimni qilaman deb qoldi. Lekin o'xshamay qolishi mumkin. Bitta Abdumannon domla menimcha aytuvdilar. Odamning rizqi nimadir uchun ham berilishi mumkin ekan-da. Haligi o'shalar bilan hamkorlik qilayotgani uchun ham balki rizqi kelayotgan bo'lishi mumkin edi. Endi bu yolg'iz bo'lib, men o'zim boshqaraman deb ulardan olib qo'yib chiqib ketadi. Lekin oxirida rizqi kamayib ham qolish ehtimoli bor ekan. Qaysi xatoliklarni qo'ymaslikka tavsiya beraman. Yo'q degan javobni qabul qilmaslik. Ko'plar yo'q deganda, ha bo'pti, xo'p deydi, ketadi. Masalan, biznes ochyapti, biznesini kimdirgadir targ'ib qilib, taklif qilib sotmoqchi bo'lgan edi. U odam, "Men o'ylab ko'raman, yo'q" dedi. Shundan keyin bo'pti, mayli dedi, boshqasiga o'tib ketdi bu ham. Ya'ni odamni sal haligi nima deydi? Shijoat, shu tadbirkorlik ruhi bo'lishi kerak. Bitta misol sizlarga
Shahzod Bey degan bitta shogirdimiz borlar. SMM kampaniya ochganlar kichkina. Menga Instagram'da juda ko'p yozdilar. Alisher aka, ko'rishingiz, sizga bunaqa taklifim bor, mana bunaqa. Men aytdim, menga SMMchilik kerak emas. SMM xolasam, o'zim ham yurg'iza olaman deb. Bilamiz, deyapti, yurg'iza olasiz, epla olasiz. Vaqtchi, sizni vaqtingiz katta-katta narsalarga ketishi kerak deyapti. Ah, xo'p dedim, mayli, ish qilib gaplashuvamiz, qachon deyapti, ko'ryapsiz, meni vaqtim umuman bo'lmayapti deyapman. Bir kuni innovatsion rivojlanish vazirligiga boruvdim. Instagramda o'zimni belgiladim, o'sha yerdaman deb lokatsiyasini. Shu bola o'zini komandasi, jamoasini olib o'sha innovatsion rivojlanish vazirligiga boribdi. Meni qaysi xonadaligimni topibdi. Keyin chaqirtirgan meni birovdan, aytishdi, Alisher aka, siz bilan bittasi gaplashmoqchi ekan dedi. Kim ekan u desam, haligi Shahzod Bey turgan ekan, Alisher aka, mana biz keldik deyapti. Endi yo degan javobni qabul qilmayman. Ya'ni mana shu shijoati bilan menga o'sha taklif qilgan xizmatini sota oldi. Instagramda menga ko'p mutaxassislar chiqib turadi. Blogerlar bo'lishi mumkin, shaxsiy brendni rivojlantiruvchilar va hokazolar. Shu insonlar ko'pincha haligi minuslaringizdan boshlaydi. Qancha ko'p minusini aytganingiz sari odamga nisbatan bu katta xatoda o'zi. U odamda sizga nisbatan antipatiya paydo bo'ladi. Ya'ni sizni yoqtirish o'rniga yoqtirmay qoladi. Ming zo'r professional bo'lsangiz ham, ming zo'r haligi obunachilaringiz 300 mingta, 400 mingta bo'lib ketgan bo'lsa ham, sizni yoqtirmay qoladi. Chunki siz kelib, boshqa bitta sohaning mutaxassisiga siz mana qanaqa narsani eplamayapsiz, desangiz, unga yoqmaydi. Shular chiqqanda ham, masalan, kamida o'sha aytganimdek bir 5-6 ta chiqib turishadi. Ularga doim rad javobini beraman. Rad javobini nega berganligimni ham tushuntirib beraman. Sotuv qilganingizda mijozni sal o'rganinglar, uni tushuninglar. Masalan, ular chiqadi-da menga nima deydi? Alisher aka, sizga mana intervyular qilib beramiz deydi. Hozir modaga chiqib ketgan-ku, ani nima deydi? Vertikal ravishda video oladi, TikTokga qo'yadi, Instagramga qo'yadi, Facebook, YouTubelarga qo'yishadi. Ko'pincha u yoqda odamlar nimani gapiradi? O'zini sohasiga oid bo'lmagan narsalar. Din to'g'risida gapiradi, siyosat to'g'risida, uylanish, qanaqa qiz tanlash. Ammo o'zi tadbirkor, ya'ni biron bir ishlab chiqaruvchi, lekin qanaqa qizga uylanish kerak. O'zi mass mediada, PR'da, bu endi shaxsiy brendda bu PR. PR'da 3 ta mavzu bor deb, bularni hech qachon ommaga ko'tarib chiqish kerak emas. Birinchisi bu diniy masalalar, ikkinchisi bu siyosiy masalalar, uchinchisi bu jinslar aro munosabatlar. Qancha odam shularni ko'tarib chiqsa, PR'da bitta xato kelib chiqadi, buni nomi ziddiyat. Chunki aholi, ya'ni sizni ko'rayotgan auditoriyada sizga qaraganda boshqacha fikri bo'lishi mumkin. Masalan, kimdir aytadi, "Men haligi joyiga bayroqni qo'yib olaman" deydi. "Men ularni qo'llab-quvvatlayapman" deydi. Buni mijozlarining orasida, bu tadbirkor mijozlarining orasida shunaqa yangi odamlar bo'lishi mumkinki, ular boshqa tarafdor. Buni ko'radi-da, "Bundan bo'ldi, boshqa men olmayman" deydi. Ayrim mana supermarketlar ham bor, qo'yib qo'ygan o'sha bayroqni, ko'p odamlar bormaydigan bo'ldi u yoqqa. Chunki bu qanaqadir siyosatkor o'zining ishini qilmaydimi deb qolishdi. Yoki qanaqadir san'atkor bo'lishi mumkin, borib siyosat to'g'risida ko'p gapiradi, boshqa narsa qiladi. Oxirida keyin bu siyosat to'g'risida gapirgandan keyin o'zi buni asosiy puli qayerdan tushadi? To'yda. To'g'rimi? To'yga chaqiradigan odam qo'rqib qoladi. To'yga chaqirsam, ertaga meni ketimdan ham hali gap bo'lmaydimi? Buni qo'llab-quvvatlayotgansan deb. O'zi buni fikri umuman boshqacha. Lekin haligi nima deydi, mana shu 3 ta mavzuni gapirib chiqqandan keyin juda katta xatoliklar bo'lishi bu kafolatlangan. Aynan shuning uchun ham odam tadbirkormi, tadbirkorlik to'g'risida gapirsin. Masalan, meni shaxsiy sahifalarimga kirsa, bunaqa mavzularda balki bilmadim, bir 100 tadan bir marta gapirgan bo'lishim mumkin.
yüzaki qilib. Asosan o'zimni yo'nalishim, xizmat ko'rsatish. Ya'ni xizmat ko'rsatishda nimalarga e'tibor berish kerak? Savdoda qanaqa qilib uni yuksaltirsa bo'ladi, xodimlarni qanaqa boshqarsa bo'ladi, nima motivatsiya bersa bo'ladi? Instrumentli. Kirgan odam instrument olib chiqib ketadi mana sahifamdan. Mani fikrim hammaga ham qiziq bo'lmasligi mumkin. Va mani fikrim ko'plarda ziddiyat uyg'otishi mumkin. Ya'ni hatto kiyinishim. Hatto kiyinishim, masalan, galstuk, mana bunaqa nima deydi, dasturmonli oq shim masalan deb yoki rang-barang paypoli kiyib olgan bo'lishim mumkin. Kiyinish to'g'risida ham masalan hozir gapirsam nima deydi, ko'plarda haligi ziddiyatlar paydo bo'ladi. Aytadiki, Alisher aka Steve Jobs qora jemper bilan jinsi kiyib yurgan-ku deydi. Xo'p, baraka topgur deb tushuntiraman haligi. Siz tadbirkorsiz. Bizani jamiyatda kiyimiga qarab odamni kutib olishadi. Keyin haligisiga qarab kuzatib olishadi. Fahmiga qarab. Sam yo'q, endi bizni haligi qora mayka kiyib yursam o'sha Steve Jobsga o'xshagan bo'laman-da deydi. Xo'p, siz kamtar bo'lmoqchimisiz yoki haligi boshqa narsa bo'lmoqchimisiz? Yo, aslida bu kamtarlik-ku, Steve Jobs ham kamtarlik, lekin Steve Jobsga o'xshamaslik, o'xshamoqchi bo'lish bu o'zi kamtarlik emas. Bu sal haligi o'zingizni uni darajasida tutishingiz bo'lib qoladi. Ya'ni men ham xuddi o'sha darajada Apple kompaniyasini haligi rivojlantirgan odamman, shuning uchun shunaqa kiyinib yuraman demoqchidirsizmi? Yana haligi janjal kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun kiyinish borasida ham gapirib turaman, lekin kam. Yana bitta xato bor ko'plarda o'zimda ham uchrab turadi. Biron bir ko'p odam to'plangan joyga borganda o'zimni begina his qilaman. Ko'p odam bor joy bu doim imkoniyat deb qabul qilinishi kerakda networking uchun. Lekin ko'p odam bo'lsa bir chetda turib, o'zimni tanigan odamlarni atrofida suhbatlashgim kelib qoladi. Vaholanki u yoqda potensial mijozlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ular bilan ham sal yoniga borib, sal suhbatlashganimda meni tanib, men ularni tanib, balki qanaqadir shartnomalar ham o'xshab ketgan bo'lardi. Shuning uchun bu xatoni men shu oxirgi 3 yil mobaynini to'xtatganman. Ya'ni buni qilishni to'xtatganman. O'zi biznesda nima deydi, mutlaq to'xta bo'lmaydigan narsa nima deydi? Biznesda yo biron bir narsani minimallashtirasiz yo maksimallashtirasiz. Menda mana shu odatimni minimallashtirdim. Haligi uyalib odamlar bilan o'zim birinchi gaplashmaydigan odatimni minimallashtirdim va mana shunaqa ommaviy uchrashuvlarda shartnomalar ham o'xshab ketadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun yosh tadbirkorlarga ham, umuman yosh katta tadbirkorlarga ham maslahat berardimki, ochiq bo'linglar. Odamlar bilan gaplashganda o'zingizlar borib tanishinglar. Chunki siz birovlardan qo'rqib turasiz, ular ham sizdan qo'rqib turadi. Boring, gaplashing, tabassum qiling, ko'ziga qarang. Uzoqdan xuddi tanishdek qarab tursa, odamga yoqar ekan shu narsa. Qarab, tabassum qilib, "Assalomu alaykum" qilsa, u ham bunday qaraydi, tanishdir, to'y-poyda ko'rishib qolgandirmiz deydi. Sekin borib, "O'zi qalay bo'yapti, tuzumisizlar? Charchab qolmayapsizlarmi bugun? Ishlaringlar qalay ketyapti?" desa, "Hey, gapirmang" deb uzoqdan olib borib qoladi. Shunda tanish bilish paydo bo'lib, biron bir shartnoma yoki unumli hamkorlikka qadam tashlanishi mumkin ekan. Tushkunlikka tushib qolish va tushkunlikdan chiqib ketish. Endi bu to'g'risida gapirish uchun zo'r psixolog bo'lish kerak. Haligi o'zi kitobchasida ham yozilgan ekan, odam nima deydi? Sodir bo'lgan yoki bo'lishi mumkin bo'lgan narsa, ya'ni qochib bo'lmaydigan bitta narsada eshitganda yoki bilganda o'zini 5 qadam yordamida tahlil qilsa bo'lar ekan-da. Buni saraton kasalligiga chalinganlarni orasida tajriba qilishgan ekan. Saraton bo'ldi desa, odamda birinchi bosqichida inkor paydo bo'lar ekan. "Voy, nimaga? Unaqa bo'lishi mumkin emas. Tup-tuzi otdayman-ku" der ekan. Ikkinchisida g'azab paydo bo'lar ekan. "Yo', sizlar noto'g'ri qilyapsizlar. Yo', sizlar tuzata olmayapsizlar o'zi. Sizlar faqat pul olmoqchisizlar mendan." Keyin savdolashish bo'lar ekan. Haligi mashinada ketyapti deb yo'lda tlanch chiqib qoldi, svetoforda.
Keyin haliga barda çökdi, minsim yotibdi, 50 minsim yotibdi. Nech pulni beradi u odam klanchiga? 50 minni beradi. Bersam, balki haliga tuzalib ketarman dedi. Balki shuni bermaganim uchun ham shunaqa bo'yapti deb. O'zi bilan o'zi savdolashishni boshladi. 4-chi bosqichga chiqadi. Bu tushkunlik. Yani tushkunlik yani 4-chi bosqich deyapti. Hech narsa o'zgarmayapti. Bu kimdan uzr so'rasammikin dedi. Hammadan uzrni so'rab chiqadi. Mendan rozi bo'linglar deb chiqadi. Balki tuzalib ketarman dedi. Tuzalmaydi. Oxirida 5-chi bosqich bo'ladi, qabul qilish. Qabul qilgandan keyin odam ancha yengil tortar ekan. Endi bu borada bitta dono kitobda ham o'zi yozilgan. Agarda siz hayotingizda yaxshilik qilish osonlashtirilgan bo'lsa, masalan, odamga yangi kiyimingizni ham bemalol berib yubora olasiz. Eskisini emas, aynan yangisini. O'zingiz uchun qilgan go'shtlikkina ovqatni qo'shningizga olib chiqib bera olasiz, masalan, bemalol. Ayrila olasiz-da shundan. Oson sizga. Mashinani ke haydab bittasi bilan uchrashib kelyitsa ham, ani qishaymaysiz-da. Ol hayda, men bemalol. Agar shunaqa odam bo'lsangiz, sizda qo'rqadigan narsani o'zi yo'q ekan, chunki tushadigan joyingiz aniq ekan-da. Agarda sizga yomonliklar qilish osonlashtirib qo'yilgan bo'lsa, masalan, birov qo'yinni ortib qo'yish, birov nimadir yordam so'raganda qo'lingizdan keladigan yordamni bermagan bo'lsangiz, masalan, xo'p, qarz so'radi. Xo'p, puliz yo'q. Xo'p, yo'lini top bering. Shu mayli, qarzni qanaqadir muammoga so'rayapti-ku, shu muammosida ishtirok etib, hal qilib berishga harakat qilsangiz, balki siz o'shani foydasini olgan bo'lardingiz. Lekin o'shani ham qilish sizga qiyin bo'lsa-da, siz odamlarga bo'ldi, yo'q deb yuborasiz. Yo'q, qilmayman, yo'q, bu yomon. Yo'q, men unaqa, menmi to'g'risida men orqasidan gapiraman. Siz sizda yana tushadigan joyingiz aniq bo'lar ekan. Demak, o'sha agarda siz yomonliklarga ko'proq moyil bo'lsangiz, o'shalarni qilish oson-da, odam dilini ortib qo'yish, yordamga muhtoj odamga yordam bera olasiz, lekin bermasangiz, adolatsizlikni ko'rib, hech bo'lmasa hoy deb qo'ymadingiz, shunda sizni boradigan joyingiz ham, shunda sizni boradigan manzilingiz ham aniqlashib qolgan-da, juda ravshan bo'lib qolgan. Shunda sizda qo'rquv bo'ladi. Haligi tushkunlikka tushasiz, boshqa narsa qilasiz, chunki qo'rqib yashaysiz-da, doim men shuncha yomonliklar qilganman, nimaga men yaxshiliklar qila olmayapman deb, oxirida o'sha tushkunlikka kirib ketaverasiz. Mana o'zimda tushkunliklar bo'lgan, unaqa kuchli bo'lgan deb o'ylamayman. 36 soatlab uxlamagan paytlarim bo'lardi. U davrda Birlashgan Arab Amirliklarida ishlardim. Krizis, ya'ni moliyaviy iqtisodiy krizis bo'lgan butun dunyoda 2008-yilda edi. Endi ishchilarni ishdan olib tashlashyapti, hammani uyiga jo'natishyapti. Komandada 8 ta odam bo'lgan bo'lsa, hozir 3 ta dona odam qolgan, ya'ni ularning ishini 3 ta odam bajarishi kerak. Men ham 2 ta 3 ta do'konga qarab yuribman, oddiy sotuvchiman u paytda. Lekin do'konni manekenlarni kiyintirishga, vitrinalarga ham o'zim qarayapman, remontiga ham o'zim qarayapman. Suv toshib ketsa, haligi tog'oralarni ham qo'yibman, ishqilib. Va bu narsani 2 ta shaharda qilyapman. Abu Dabi bilan Dubayda. 160 km bir-birining orasidagi masofa, borib kelish 320 km bo'yapti deylu. Bu yo'lni o'ziga 3 soat ketyapti. 4 soat deb olinglu. Siz u yoqqa Abu Dabiga borib kelib, Dubayga qaytib kelib, yana ishingiz davom etadi. Kechqurun bo'lgani uchun uyingizga qaytib ketamansiz, uyga ham borish 1,5 soat, 2 soat bo'lib qolishi mumkin va qaytayotganingizda yana ertalabki tirbandliklar bo'ladi. Hali yaxshi uxlamagansiz, keyin tirbandliklar bo'ladi. Ishga kelish o'zi bir ertalab tursangiz, hali yuragingiz gupillab urib turasiz-da. Yotilganda hamchi odam tushkunlikka tushganda bir g'alati yotiladi, bilasizmi? Xuddi quruq yotali bo'ladi-ku, gapirayotganda ham qiynalayotgani ko'rinib turadi-da. Shu paytda men shopping sentrni o'zida yotib qolardim, mashinaning ichida. Haligi savdo majmuasini, chunki hali 3 soatda ekonom qilib qolaydi derdim-da, tejab qolaydi.
Keyin ustozimga telefon qildim. Angliyada edilar. Ustozim aytdi, mana shunaqa vaziyat, qiynalib ketdim to'g'risi deyapman. Hech kim ko'rsatmayotganim yo'q. Ya'ni tabassum qilib yuribman. Hali yo'q o'lib qolarganga o'xshab yotalsam ham, kimlardir tuberkulyoz bo'lib qoldi ham deb o'ylayapti, lekin tuberkulyoz emasman. Ya'ni silamasman, lekin ozib nima deydi, ozib emas. Men o'tda semirib ketgan edim. Stress bo'lsa hammaga har xil ta'sir qilar ekanini. Endi ovqatlanish ham turlicha bo'lgani uchun men adashmasam 103 kilo bo'lib ketgan edim o'sha paytda. Juda katta vazn meni o'sha paytdagi yoshim, o'sha paytdagi bo'yim uchun. Ustozimga telefon qildim. Mashinaqa vaziyat, semirib ham ketdim orasida. Qiynalib ketdim. Ishimni o'zgartirmoqchiman yoki to'xtatmoqchiman dedim. Hali hech kimga aytganim yo'q. Siz bilan maslahatlashmoqchi edim desam, aytdilar, Alisher, butun dunyoda shunaqa ahvol. Butun dunyo qatga borsang ham shu. Hozir bundan qochsang, baribir yana shunga kelasan. Ya'ni qo'rqoq bo'lib qolasan. Qo'ying unaqa balandparvoz gaplandim, qo'rqoqlarni. Undan ko'rasi maslahat bering desam, maslahatim yo'q dedilar. Faqat chidab ishlaysan. Xo'p dedim. Yana qanaqa maslahat berasizsam, mana qara dedilar. Alisher, sani vaziyating, sen xuddi hozir mana o'zing tasavvur et, samolyotga o'tirding deyaptilar. Xo'p dedim, mana o'tirdim, mayli mana samolyotdaman dedim. O'tirdinglar, ha. Illuminatori bor deyapti. Illuminator degani hali oynasi. Shtorkasini ochding, pardasini. Xo'p, ochdim. Samolyot qo'zg'aldi, tepaga ko'tarilyapti. 1 kilometrcha tepaga ko'tarildi. Yonida doim bitta kattakon yo'l bo'ladi. Aeroport, magistral bo'ladi. Kattakon yo'l. Samolyot haligi tayyori uchkichmi, o'zbekcha nima deydi? Tayyori ish qildi. Tayyori ko'tarilgan sari o'sha yo'lni burilishlari ko'rinishni boshlaydi senga. O'nqir-cho'nqirliklarni ham ko'rasan, deyaptilar. Yonida kichkina-kichkina yo'lchalar ham bo'ladi. Lekin ular qatgadir borib, oxirida baribir o'sha katta yo'lga ulanadigan bo'ladi. Va samolyot haligi tayyori qancha tepaga chiqqan sari o'sha yo'l qaysi manzilga olib ketayotganini sen ko'ra olasan dedilar va senda xotirjamlik bo'ladi, deyaptilar. Tepa, pastli, aylanishlar bilan ham borsang, baribir o'sha manzilga yetar ekansan. Shuning uchun dedilar, sen ham hayotingga shunaqa qaradilar. Hozir o'nqir-cho'nqirliklar bo'ladi. Xo'sh, sen cho'nqir desan, lekin baribir chiqiladi, deyaptilar. Shu chiqqanda bitta yo'lda ketsang, adashmasdan manziliga yetib borasan. Eshitdim, baribir balandparvoz gapdi. Keyin aytaman, xo'p, men nima qilay desam, qaradilar, sen 103 kilo bo'lib ketdim, deyapsan. Ke vazn tashiymiz dedilar. Vazn tashashga bir ikkita maslahatlar berdilar, har kuni yozib turdilar. Necha kilo bo'lsa, necha grammagacha taroz oldirtirdilar. Ish qilib 103 kilodan adashmasam 86 kilogacha vazn tashagan edim. Keyin 89, 87 bo'lib yurdim, 86 gacha tushdim. Bilasizmi, krizis bo'lib yotibdi, lekin hayotga qarashim o'zgardi. Yengil, qanaqadir o'zimni ani psixologlar aytadiki, o'zingizni o'zingiz seving deydi-ku. Ayollarga aytishadi-ku, erkaklarga ham bu taalluqli ekan. O'zim sevishni boshladim. Yaxshi kiyindim, vaznim kichaygan sari o'zimga mos tushadigan kiyimlar. Krizisda hamma joyda narsalar arzon-da. O'zingizga o'zingiz ola olasiz bemalol. Yaxshi-yaxshi pidjaklar, yaxshi-yaxshi ko'ylaklar olishni boshladim. Keyin oxirida o'sha ustozim bilan gaplashganimda aytdilarki, Alisher, har bir odamga kichkina-kichkina g'alabalar kerak dedilar. Qo'lingdan keladigan g'alabalar. Men senga o'shani bergan edim. Ya'ni vazn tashash bu seni qo'lingda edi. Lekin krizisni yengib o'tish bu seni qo'lingda emas edi. Sen iqtisodchi emassan, sen hali Rokfellerlar emassan, uni sen qila olmasding, men ham qila olmasdim. Qo'limizdagi bo'lgan narsa bu vazn tashash edi. Mana bitta kichkina g'alaba qilding, endi hayotga bo'lgan ishtiyoqing yanada ko'tarildi deganlar. Shuning uchun tushkunlik paytida kichik-kichik g'alabalardan boshlash kerak ekan, o'zingizni qo'lingizda keladiganini. Hozirgi yoshlarga beradigan tavsiyalarim aslida juda ko'p. Endi asosiylarini gapirib o'tsam, birinchidan hech qachon shijoatini yo'qotishmasin. Biron bir mahsulot kashf etishdan oldin yoki bozorga taklif etishdan oldin bozorda nima muammo borligini o'rganishsin. Masalan, beri yetkazib berish muammosi bor, logistika muammosi. Agarda shunga biron bir yechim bilan kelishsa, masalan, IT texnologiyalar bor, hozir dasturlashlar bor. Mana shu sohaga biron bir dastur ishlab chiqarsa,
Undan tashqari ta'lim olish sohasida ham oqsaydigan joylarimiz bor haligacha. Rivojlanyapti-yu, o'shatga ham qanaqadir yechimlar o'ylab topsa bo'ladi-da. Masalan, ta'lim olishni yanada osonlashtiradigan qilib, telefoniga kichkina bitta ilovacha o'ylab topsa bo'ladi, ya'ni kashf qilsa bo'ladi, IT bo'lsa. Endi agarda biror bir xizmat sotadigan bo'lsa, hech qachon o'sha boyiga aytib o'tganimda yo'q degan javob qabul qilmasin. Va biror bir mahsulot sotayotganda mijozga nisbatan, ya'ni ommaga nisbatan shartlar qo'yib tashlash kerak emas. Qancha ko'p shart qo'yib tashlasa, shuncha u muvaffaqiyatsizlikka uchraveradi. O'zi sen kimsan deydi, sana shartingga ko'ra men yo'l tutishim kerak deydi. Yosh-yosh bolalar bordi, hozir chiqib oladi, haliga aytadi, "Oke, meni xizmatim 500 dollardan boshlanyapti" deydi. Baraka topkur 500 dollar, xo'p, bunga sen bilan ko'rishib turish ham kiradimi? Mana maslahatlashadigan vaqt ham bo'ladi-ku. Oyiga bir marta o'tirib, haliga miya shturmi qiladigan paytsam, bunisi yana 200 dollar bo'ladi deb qo'yadi. Shartlari ko'payib ketadi, odam ko'yini qolib ketadi. O'shani boshidan aytsa bo'ladi, 1000 dollar bo'ladi, hammasi ichida. Menga yoqardi shu bola. Qimmat u derdim. Ammo hammasi ichida ekan-da shu bolada ham muomlasi ham boshqacha ekan. Hamma narsani qilib beryapti. Siz SMM-chini sotib, SMM-chini xizmatini sotib, u sizni hayotingizni yengillashtirish yo'liga nima qilyapti? Yana og'irlik yaratib beryapti. Siz buni siz rasmga olib berishingiz kerak-da, menga jo'natasiz. Siz video videograf olib kelingda, videoga olib berib, menga jo'natasiz, men uni joylab beraman. Matnchi, yo'q, matn siz copywriter kerak sizga. Bechora tadbirkorni ustiga haligi zo'rg'i 50 kilolik qopni ko'tarib ketayotgan, ustiga u sakrab o'tirib oldi haligi. Burgutga o'xshab o'tiribdi endi qarab. Uni o'rniga o'sha biznesda qachon muvaffaqiyatli bo'ladi? Qachonki yechim bersa. Agar sizning biznesingiz, masalan, yoshlarda boshlayotgan biznesi hech kimga hech qanaqa manfaat olib kelmaydigan bo'lsa, hech qanaqa bor muammoni yechmaydigan bo'lsa, unda u omadsiz bo'lishiga kafolati deyarli 99%. Ya'ni 1% balki ko'tarilib ketishi mumkin, adasini puliga, amakisini puliga yoki kimdir pulini tikib-tikib chiqazib olishi mumkin. 99% muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Shuning uchun yagona yaxshi bitta tavsiyam biznes boshlashda yoki biznes qotgan bo'lgan paytda ham bor muammolarni o'rganish kerak. Muammoga yechim degani bu mahsulot degani. Shundagina bu mahsulotga aylanadi. Agar yechim bo'lsagina. Yechim bo'lmasa bu mahsulot emas. Buni reklamasiga ko'p pul ketkazasiz, buni sotishga kuchingiz ketadi, odamlarning ishonchini qozonishga ko'p shijoatingiz ketib qoladi va muvaffaqiyatsizlikka uchrab qolasiz. Yechim taklif etinglar, mijozlarga shartlar qo'yib tashlamanglar. Shu tavsiyam.